Joriy yilning 17-oktyabr kuni Toshkent axborot texnologiyalari universitetida UCL kompaniyasi ko'magida to'liq yangilangan auditoriyaning tantanali ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Mamlakatning eng yirik mobil operatori texnik yechimlarni ishlab chiqish, auditoriyaning noyob dizayni, zamonaviy texnologiyalar bilan jihozlash va ta'mirlash ishlarini o'tkazish kabilarni o'z ichiga olgan loyiha uchun moliyaviy yordam ko'rsatdi. Да, сегодня мы Biz zamonaviy raqamli texnologiyalar ta'limda juda muhim rol o'ynashiga ishonamiz. Umid qilamizki, ushbu auditoriya talabalarga kelajakdagi chaqiriqlarga tayyorgarlik ko'rishlari hamda o'z bilim va ko'nikmalarini rivojlantirishlari uchun qulay maskanga aylanadi. Kompaniya yillar davomida telekommunikatsiyalar yo'nalishida ta'limga faol investitsiya kiritib kelmoqda va biz kelgusida Raqamli texnologiyalar vazirligi bilan ushbu yo'nalishdagi hamkorlikni yana davom ettiramiz. Yangi auditoriya 96 kishiga mo'ljallangan bo'lib, 100 dyumli sensorli ekran, sensorli interaktiv o'qituvchi podiumi va zamonaviy akustik tizim bilan jihozlangan. Bularning barchasi qulay mebellar bilan birga talabalarning ta'lim jarayonini zamonaviy telekommunikatsiya talablariga muvofiq tashkil etish uchun qulay shart-sharoitlar yaratadi. Bugun universitetimizda zamonaviy o'quv laboratoriyasiga moslashgan auditoriya ochildi. Bu esa o'z navbatida hozirgi kunda muhtaram prezidentimizning 20-iyundagi bergan topshiriqlariga muvofiq USL kompaniyasi tomonidan aynan tarmoq korxona oligarx zanjirini bog'lab berishdagi eng birinchi qadamlardan biri desak bo'ladi. Shu bilan birga ushbu USL kompaniyaga juda katta minnatdorchilik bildirmoqchiman. Ko'rib turganingizdek, talabalarimiz nafaqat nazariy bilimlar, balki amaliy bilimlar ham olishga imkon yaratildi. USL bilan hamkorligimiz hozirgi kunda yangi bosqichga chiqdi, sababi dual ta'limga qarab ketyapmiz. Ya'ni talabalar nafaqat o'sha aytganimdek ushbu auditoriyada amaliy bilimlar, balki aynan korxonaning o'ziga borib ham amaliyot o'tishlari bo'yicha imkoniyatlar yaratilgan. Shu bilan birga hozirgi kunda USL bilasiz, telekommunikatsiya tarmoqlaridagi eng ilg'or kompaniyalardan biri va bizga aynan mehnat bozoriga yetuk kadrlar yetishtirish uchun shunday kompaniyalar bilan hamkorlik qilishimiz kerak deb o'ylayman. Joriy yil davomida USL kompaniyasi O'zbekiston Respublikasi raqamli texnologiyalar vazirligi bilan hamkorlikda axborot texnologiyalar sohasidagi davlat dasturlari va tashabbuslarini amaliy qo'llab-quvvatlashga qaratilgan 3 ta yirik loyihani amalga oshirmoqda. Jumladan iyul oyidagi birinchi loyiha ham ta'lim bilan bog'liq bo'lib, USL kompaniyasi O'zbekistonning qizlardan iborat dastur uchlar jamoasiga Niderlandiyada bo'lib o'tgan Yevropa qizlar olimpiadasida ishtirok etishida yordam berdi. Ma'lumot uchun qizlar Niderlandiyadan bronza medali bilan qaytishdi. 3-chi mintaqaviy loyihaga kelsak, kompaniya uni amalga oshirgandan keyingina tafsilotlar bilan o'rtoqlashishga tayyor, chunki USL kompaniyasi o'z rejalari haqida emas, balki amalga oshirgan ishlar haqida gapirishni ma'qul ko'radi. Mamlakatimizning yetakchi mobil aloqa operatori sifatida o'z abonentlariga keng ko'lamli xizmatlarni, jumladan Ookla ekspertlar tomonidan 2024 yilning 1-yarmida O'zbekistonda eng yaxshi deb topilgan yuqori tezlikdagi mobil internet xizmatlarini taklif qiluvchi USL kompaniyasi bundan keyin ham ta'lim, sog'liqni saqlash, madaniyat va sport sohalaridagi loyihalarni qo'llab-quvvatlab mamlakatning ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanishiga o'z hissasini qo'shishda davom etadi.